assalomu alaykum qadrli muxlislar bu video chingizxon haqida chingizxon mo'g'ullar davlatining asoschisi va eng birinchi buyuk xoni bosqinchi hukmdor shu qadar shafqatsiz va berahm bo'lganki hatto gitler ham uning oldida oddiy havaskordek tuyuladi o'n uchinchi asr boshlarida mo'g'ullar davlati o'ziga butun osiyoni bo'ysundiradi va hech bir dushman chingizxon va uning qonxo'r askarlariga qarshi chiqa olmaydi ushbu videoda chingizxon haqida o'n beshta maxfiy ma'lumot keltirilgan birinchi qirq million odamning o'ldirilishi tarixchilarning fikriga ko'ra chingizxon qirq million odamning o'limiga sababchi bo'lgan bu o'sha davrda dunyo aholisining o'n bir foizini tashkil etgan xonning hukmronlik davri hattoki o'n uchinchi asr iqlimiga ham ta'sir qilgan edi bu esa atmosferaga yetti yuz million tonna karbonat angidrid gazi chiqishiga yo'l qo'ymaslik oqibatida sayyoraning sovib ketishi boshlangan edi ikkinchi o'n yoshli chingizxon o'z akasining qotili bo'lajak hukmdorning bolalik davri og'ir kechgan chingizxon atigi to'qqiz yoshda ekanligida otasi dushman tomonidan zaharlangan shuning uchun onasi yetti nafar farzandni o'zi tarbiya qilgan oila ochlikdan aziyat chekardi bir kuni tutingan akasi chingizxon bilan ovqatini bo'lishmagani uchun u akasining qotiliga aylangan uchinchi chingizxon Khan. xonning haqiqiy ismi emas chingizxonning haqiqiy ismi temuchin otasi yasug'oy bahodir o'g'lini o'z asirligidagi tatar qabilalari boshlig'i temuchin sharafiga ataydi chingizxon esa uning unvoni xon hokim chingiz esa o'sha davrda ummon ma'nosini anglatgan hozirda esa bu so'z hokim deb tarjima qilinadi to'rtinchi qiynashning o'ta shafqatsiz metodlari buyuk xon dushmanlarning ko'zi va quloqlariga eritilgan kumush quydirgan bundan tashqari u odamlarni umurtqasi sinmaguncha piyozga o'xshab bukishlarini ham sevib tomosha qilgan g'alabani ular dushman tanasi ustida turib nishonlashgan unda mo'g'ullar ularning tanasi ustiga do'ska va stollar qo'yishgan so'ngra ustiga chiqib qurbon ezilib o'lguniga qadar ichkiliklar ichishgan beshinchi asir qabilalar orasidagi go'zallik tanlovlari chingizxon ayollarni yaxshi ko'rgan va armiyasi uchun asir qabilalar orasidan eng chiroyli ayollarni tanlab olgan u hattoki kanizaklari orasida go'zallik tanlovlarini uyushtirib turgan uning haramida bir necha ming ayollar yashagan bo'lib ularning ko'pchiligi chingizxondan farzandlar dunyoga keltirgan oltinchi buyuk xon kuchli askarlar ustidan g'alaba qozongan xonning armiyasi to'qson ming mo'g'ulni szin sulolasi armiyasi esa bir million askarni tashkil etgan shunday bo'lsa ham ular g'alabani qo'ldan boy berishmadi chingizxon shimoliy xitoy va pekin ustidan nazoratni qo'lga kiritishdan oldin besh yuz ming jangchini qirib tashlagan yettinchi chingizxon dushmanlarini o'z izdoshlari deb qabul qilgan bir ming ikki yuz birinchi yilda urush davrida kamonchi zu'rg'aday chingizxonning sevimli otini o'ldiradi bundan hukmdor hayratga tushadi va uni o'ldirishdan ko'ra harbiy qo'mondon etib tayinlaydi shundan so'ng zu'rg'atay chingizxonning eng ishonchli generali bo'lib qoladi sakkizinchi xonning tashqi ko'rinishi haqida aniq faktlar mavjud emas chingizxonning maktab darsliklarida va boshqa adabiyotlarda suratlari ko'pligiga qaramasdan hech kim uning aslida qanday ko'rinishda bo'lganligini ayta olmaydi ba'zi tarixchilar uning sochlari qizil bo'lganligini taxmin qilishadi to'qqizinchi ko'p bolali ota chingizxon uning avlodlari qancha ko'p bo'lsa shuncha katta ahamiyatga ega bo'ladi deb o'ylagan shuning uchun ham bekor o'tirmagan ekspertlarning fikriga ko'ra hozirgi kunda uning avlodlari osiyoliklarning sakkiz foizini tashkil etadi o'ninchi mo'g'ulistonning milliy qahramoni mo'g'ullarning oliy davlat sovrini chingizxon ordeni hisoblanadi uning portreti mo'g'ul qog'oz pullariga suvenirlarga tushirilgan uning sharafiga turli mehmonxonalar restoranlar avialaynerlar nomlangan o'n birinchi eronliklarga qarshi genotsid siyosati o'n uchinchi asrda xorazm imperiyasi chingizxon mo'g'ul armiyasi sababli qulaydi dushmanning hujumidan yo'q bo'lib ketishga oz qoladi o'sha davrda xon jangchilarining to'rtdan uch qismini eronliklar tashkil etgan oradan yetti yuz yil o'tibgina aholi mo'g'ul darajasiga yetadi o'n ikkinchi chingizxon turli dinlarga nisbatan adolatli bo'lgan hukmdor bo'sh vaqtlarida islom buddizm dautizm xristian dinlarini o'rgangan u mo'g'ullar imperiyasida turli dinlarga e'tiqod qiluvchilar yashay olishini xohlagan o'n uchinchi jinoyatlarni jazolagan buyuk xon insonlarni o'zi chiqargan qonunlarga bo'ysungan holda baxtli yashashlariga qo'yib bergan har qanday qonunbuzarlik qattiq jazolangan masalan xorazm davlatidagi shahar hokimiyati chingizxonning tijorat karvonini bosib olib savdogarlarni o'ldirish uchun yuz ming jangchilarini yuboradi natijada minglab aholi o'ldirilgan hokimning ko'zi va og'ziga eritilgan kumush quyilgan o'n to'rtinchi sirli o'lim chingizxon bir ming ikki yuz yigirma yettinchi yilda oltmish besh yoshida vafot etgan buyuk hukmdorning dafn etilgan yeri sirligicha qolgan o'limi sabablari haqida esa turli mish mishlar tarqalgan manbalarda uning o'limiga turli sabablar kutilmagan kasallik otdan yiqilib tushish kabilar keltirilgan bundan tashqari uning yosh tangut malikasi tomonidan pichoqlab o'ldirilganligi haqidagi mish mishlar ham uchraydi o'n beshinchi insoniyat tarixidagi eng yirik kontinental imperiya chingizxon insoniyat tarixidagi eng yirik kontinental davlat asoschisi mo'g'ullar imperiyasi yer yuzining o'n olti butun o'n bir foizini ya'ni to'qqiz butun ikki yuz oltmish olti million kvadrat kilometr maydonni egallagan imperiya o'zida dunaydan yapon dengizigacha hamda de novgoroddan kambodjagacha bo'lgan masofani qamrab oladi